Bugun sizlar bilan o'sha inglizcha, koreyscha yoki qanaqadir versiyalarda olingan advent kalendarni o'zbekcha variantini ko'ramiz. Xo'sh, коробка miz ichida nima bor? Demak, biza spa boksimizni sizlar bilan hozir birgalikda ko'rib chiqamiz. Birinchi o'rinda spa boksimizda enzimli pudra bor. Sababi yuz qancha toza bo'lsa, undan keyingi уход inglar zo'r bo'ladi. Menga eng yoqadigan, sizlarga ko'rsataman. Mana shu narsani sevaman. Bu карбокситерапия. Bilasiz, qiladi. Yuzingizga shunaqangi zo'r bo'ladi. Keyingisi миск. Миск ni har kuni сумочка larni olib yurishinglar kerak. Ayniqsa ayollar uchun bu juda ham kerak. И oxirgi kremcha, kichkinagina 1000 dozalik, juda katta chiqadigan kremcha. Shundoq qilib yuzinglarga bosgan sari yuzinglarda xuddi ukol sanchgandek bo'ladi. Shu narsani solib qo'yishlar maxsus sizlarga косметичка sovg'aga yubormadim. Bizani logomiz tushirilgan. Bunga shundoq narsalarni solasizlar, burchakka qo'yib qo'ysalaring, o'zi вообще классно bo'lib turadi. Bu набор o'zi hamma yuzga tushadi. Har hafta bir marta spa qilish uchun. Xullas, bizani spa boksimiz mana shu. И buni yaqininglarga sovg'a qilsalaring ham, o'zinglar uchun sovg'a qilsalaring ham вообще zo'r ideya deb. Ha, sizlarni directga kutaman. Yozinglar, sizlar qaysi ishlatgansizlar va sizlarga sovg'amizni yoqaman.